inson farzandi uchun ota-ona yakka yagona bo'lgani kabi vatan ham yagonadir. Vatan bittadir. Vatanini sevgan haqiqiy fidoi farzandgina uni ko'z qorachig'idek asrab, har on ko'ksini qalqon qilishga tayyor turadi. Bugun dunyo havas qilayotgan ona vatanimiz osoyishtaligi uchun esa minglab azamatlar o'z aziz jonini tikkan. Bugun ular bilan avlodlar faxrlanadi. Mag'rur o'zbek xalqining esa hamisha har joyda boshi balanddir. Zero ona vatan ana shunday chin muhabbatga loyiqdir. Bugun o'sib kelayotgan yosh avlod va harbiy xizmatchilarda ana shunday vatanparvarlik tuyg'usini yuksaltirish, ularning axloqiy, ruhiy va jangovar tayyorgarligini yanada oshirish, qo'shinlarda ma'naviy, ma'rifiy, madaniy ishlarni rivojlantirish muhim ahamiyatga egadir. Mana 2 yildirki O'zbekiston prezidentining tavsiyalari asosida Mudofaa va Madaniyat vazirligi, O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi kabi tuzilmalar hamkorligida respublikamiz hududlari bo'ylab o'tkazilib kelinayotgan Vatan manzumasi nomli adabiy ma'rifiy kecha ana shu vazifalar ijrosining o'ziga xos ko'rinishi bo'lmoqda. Xususan joriy yilning 15-mart kuni Turkiston saroyida tashkil etilgan konsert dasturiga ham yurtimiz posbonlari tomonidan astoydil tayyorgarlik ko'rilganligiga guvoh bo'ldik. Konsert zaliga kiraverishda yurt sarhadlarini qo'riqlash uchun mo'ljallangan harbiy qurol-aslahalar, badiiy va boshqa turdagi kitoblar, mohir rassomlar tomonidan chizilgan suratlar ko'rgazmasi tashkil etildi. Vatan manzumasi turkumida Turkiston saroyida barcha huquqni muhofaza qiluvchi organlar ishtirokida ularga vatanparvarlik ruhini, shuningdek yoshlarni vatanga bo'lgan muhabbatlarini oshirish borasida tashkil etilgan madaniy tadbirda yig'ilib turibmiz. Ushbu tadbir hamma harbiy xizmatchilariga, qolaversa o'z xizmatini olib borayotgan kursant yigit-qizlarga ham vatanparvarlik ruhini uyg'otadi va vatanga yurakdan sadoqat bilan xizmat qilish tuyg'ularini uyg'otadi. Seni mizg'ib o'tirab borayotgan do'st, o'qonlar jismingni qilganlar, do'st, har lahzada uyg'on, har lahzada o'stir, xudo degan shu mamlakat. Kechada dastlab O'zbekiston Respublikasining davlat madhiyasi yangradi. So'ng O'zbekiston buyuk jangovar chaqirig'i aks etgan videorolik fonida harbiy xizmatga yangi chaqirilgan askarlarning mardonavor chiqishlari namoyish etildi. Shu bilan birgalikda Halima Xudoyberdiyeva, Oydin Hojiyeva, Qutlibek Rahimbekova, Gavhar Ibodullayeva va shu kabi elimiz ardog'idagi shoir va shoiralarning harbiylar ijrosidagi she'rlari, taniqli san'atkorlar tomonidan kuylangan vatanparvarlik ruhidagi kuy va qo'shiqlar mehmonlarga madaniy hordiq ulashdi. Yigit kızım art buladı her cabhada, İsminiz ne deseniz vatan derler, Dinçlik sözün yazın her sarlanhada, Laf etseyler vatan fahır, laf etseyler. Kechada ayniqsa 2-chi jahon urushi yillarida mohir razvedkachi va afsonaviy snayper sifatida nom qozongan. Urush boshlanganida birinchilardan bo'lib ko'ngillilar safida frontga jo'nagan Zebo G'aniyeva xotirasiga bag'ishlab tayyorlangan videorolik tomoshabinlarda katta taassurot qoldirdi. Mart askarga sovg'a turkumidan yosh askarlarga kitoblar taqdim etildi. Ibrat sifatida Alpomish, Ko'rog'li, Shiro, Qaldirg'och, Yodgor singari o'zbek xalq qahramonlari timsollari namoyish etildi. Boqiy xotira turkumidan harbiy xizmat chog'ida halok bo'lgan posbon xotirasi yod olindi. Shu bilan birgalikda askarlarning jismonan chiniqishi, zamonaviy simulyatsiya markazlarida eng so'nggi rusumdagi texnologiyalarni o'rganish, IT sun'iy intellekt bo'yicha bilimlarni oshirish, til o'rganishi bilan bog'liq jarayonlari namoyish etildi. Vatan manzumasi nomli mazkur yorqin va betakror musiqiy dastur shu tariqa ko'taringi ruh va bayramona ko'rinishda o'tkazildi. Tadbir orqali mamlakatimizning tinch va osuda hayoti, uning sarhadlari ishonchli qo'llarda ekani o'z ifodasini topdi. El yurtumning yuksak ishonchini oqlashga tantanali ravishda qasamyod qilaman. Qasamyod!